Koronavirusning ikki asosiy belgisi: davomli yo'tal va issiq chiqishi. Aksi ursangiz, burun og'sa yoki bosh og'risa kasalsiz, ammo koronavirus bo'lmasligi mumkin. Harorat koronavirusda necha daraja bo'ladi? Davomli yo'talish nima degan? Yo'talsangiz, ammo balg'am ajramasi, bu quruq yo'tal bo'lsa, unda xavotirga o'rin bor. Ammo onda-sonda yo'talish odatiy yo'talish bo'lishi mumkin. Xuddi tomoq kirish kabi yoki chekkandagi yo'tal. Harorat balandligi. Issiq chiqqanini o'zingiz sezasiz, bu aniq. 38 darajaga yetib qoldimi? Yo'tal ko'pmi? Termometr bo'lmasa ham o'zingiz sezasiz. Kimdir ko'krak qafasingiz yo orqangizga qo'l tegishsa sezadi va vaziyatingiz yomonlashsa shifokorga murojaat qiling. Boshqalardan uzoqroq turing.